Video avvalo sizlarga Bohirchi Gaming kanalini tavsiya qilib o'taman. Kelinglar unga 1000 ta obunachi bo'lishiga yordam beramiz va videolariga like bosamiz. Mod obzorlari va boshqa mavzudagi videolarni uning kanalida tomosha qilishingiz mumkin. Va albatta mendan salom aytib qo'ying. Ссылка описаниеda va kommentariyda. Bugun har xil qurollardan o'q otib ko'ramiz va mashina haydaymiz. Bu kim bo'ldi yana? General bo'lsa kerak. Kelaman degandi, balki shudir, yana bilmadim. Bazaga qaytganda bilib olamiz. Tezkor xabar, agar keyingi video tezroq va qiziqroq chiqishini istasangiz, hozirroq obuna bo'ling, like bosing va kommentariy yozing. Shunda sizlarga kafolat beramanki, keyingi video qiziqroq va tezroq chiqadi. Ha, menga ishonaveringlar. Bo'ldi, ketdik. Yuk mashinamizning orqa tarafida vintovkalar bor, olib kel va branya uchun stoyka hamda niqoblarni ham. Xo'p bo'ladi, hozir olib kelaman. Hammaga salomlar, sizlar bilan men Darkman va men Minecraft youtuberman. Shuni bilasizlarki, meni safarbar qilishdi va mana hozir yana qanaqadir mashqlarni boshlayapmiz. Xo'sh, umid qilamanki, meni komandir eshitib qolmaydi va bu yerda armor stand, o'qlar va vintovkalar ajoyib. Xo'sh, va niqoblar ham bor, lekin niqoblar nima kerakligini bilmadim, hayronman. Xo'sh, hammasini olamiz. Kerakligi aniq. Xo'sh, niqoblar va stoykalar 6 ta ekan. Okey. Xo'sh, o'rtoq komandir, hammasini olib keldim. Nima qilay endi? Xo'sh, endi ularni o'rmonga ana yerga taxlab chiq. Qo'y, nega ketib qolding? Bularnimi? Xo'sh, 6 ta va niqoblar ham bor. Niqoblarni esa kiydirib chiqasan. Xo'p, tushundim. Shu yerda bo'ladimi? Albatta. Okey. Xo'sh. Mana shu yerga hozir qo'yib chiqamiz. Menimcha shularni mo'ljalga olib o'tsak kerak. Tushunarli. Xo'sh, bu yoqqa bittasi, bu yoqqa bittasini o'z orqa qo'yamiz. Yana bittasini mana shu yerga qo'yamiz va bunisini yoqqa qo'ysam ekan. Xo'sh, chekaraga qo'ya qolaman. Qayergadir shu yerga bo'ldi. Yaxshi, ajoyib. O'rtoq komandir, aytganingizni bajardim, hammasi tayyor. Yo'g'a, Yusuf, bajardingmi? Niqoblarchi? General niqoblarni unutib qo'yibman. Hozir bularni olib qo'yay, hozir hammasini qo'yib kelaman. Faqat tezroq, chunki RPGdan ham o'tishimiz kerak. Ajoyib. Hozir 1 daqiqa hammasini joylab olaman. Bo'ldi. Xo'sh, ikkinchisi, endi esa uchinchi. Xo'sh. 4, 5 va 6-chisini hozir kiydirib qo'yaman va bo'ldi. Yaxshi. Ana, endi hammasi tayyor. Vintovkani va o'qlarni ol. Xo'p bo'ladi, o'qlar shu yerda, mana SVD, mana pritel o'rnatilmagani va pritelisi. Xo'sh, otishim kerakmi? O'qlay olasanmi? Albatta, darsda o'tirganimizda ko'rgandim. Xo'sh, xuddi AKMdek o'qlanadi, to'g'rimi? Yaxshi. Yana ozgina va bo'ldi, tayyor. O'rtoq komandir, otishim mumkinmi? Albatta otishing mumkin. Mo'ljalga ol va hammasini bittadan ot. Vintovkada 5 tadan o'q, mo'ljal esa 6 ta. Yaxshi. Birinchisi tayyor. Ikkinchisi mana shu bo'la qolsin, yaxshi. Xo'sh. Uchinchisi tegdi. Xo'sh, to'rt juda ham uzoqda va bo'ldi. Seni snayperlikka olamiz. Yaxshi. Men qarshi emasman va hozir Jennerson. Hozir mo'ljal o'q tugab qoldi shekilli. Hozir o'qlab bo'laman va bo'ldi. Oxirgisi ham tayyor. Ajoyib. Endi bor hammasini joyiga qaytarib qo'yib chiq. Shunaqami? Xo'p bo'ladi. Bunisidan ham o'tasan, faqat joyiga qo'yib chiqana ularni. Xo'p bo'ladi. Xo'sh, bularni sizga berib ketaymi? Yo'q, turaversan o'zingda. Xo'p bo'ladi, unda hozir hammasini joyiga qaytarib chiqaman. Umid qilamanki, hech qaysisini buzilib ketmadi, lekin menimcha aynan shunga mo'ljallangan va hech narsa qilmaydi bularga. Xo'sh, qiziq qolganlar qanday o'tarkan? Masalan, Leo Vinsni ham otishini tomosha qilgan bo'lardim. Yaxshi. Ajoyib. Endi bunisini xo'sh, tayyor va qolganini ham qo'yish kerak. Do'stlar, nima deb o'ylaysizlar? Vins yaxshi otarmikin yoki Leo? Menimcha ular mendan avval kelganlar uchun mendan ham yaxshiroq va tezroq otishsa kerak. Xo'sh, bo'ldi. Buni endi qayerga qo'ysam ekan bo'ldi, shu yerga qo'yaman. Chunki uzoqqa qo'yishdan naf yo'q. Baribir pritelsiz